Barchasi ertadan boshlanadi. Ertadan o'zim uchun yanada ko'proq bilimlarni o'zlashtiraman. Ertadan yangi-yangi cho'qqilarni zabt etaman. Ertadan misli ko'rilmagan loyihalarni amalga oshira boshlayman. Ertadan. Xullas, navbatdagi qadahimizni qizlar uchun, ayollarimiz uchun ko'taramiz. Voy, ayollarimiz ham bizaga kelgan ikkita jiz, ikkita qiz bo'ladimi? Qizinglar yo'qmi? Hali ikkita qiyma bo'lmasa. Ayollarimiz uchun. Ot, shashlikdan olinglar nomerading shashlik mana. Buna oddiy shashlik yemang hali. 1, 2, 3 Далеко от солнца, от земли. Я летаю в Анту-3. Bu videoni tomosha qilganingiz uchun katta rahmat. Bizning sahifamizga obuna bo'lishni unutmang. Like qo'ying, kommentariyada o'zingizni fikrlaringizni qoldiring. Qaytgancha, qo'ng'iroqchani bosganingizda yangi video haqida ma'lumotga ega bo'lasiz.